Assalomu alaykum, Offside ko'rsatuvining teletomoshabinlari. Endi kechirib qo'yasiz-ku DJ Telegram janoblari. Bitta kechgan odam yana kechadi. Siz shu uchun Barselona fanatiman demang hech qachon. Bizda baribir futbol yo'q ekan. Bo'mbo'sh stadionlar, talabga javob bermaydigan chim. Chim muammosini 20-yil da menimcha yopamiz. Yo, futbol o'ynashimiz kerak. Yoki buna futbolni yig'ishtirishimiz kerak. Men transfer narxim balandi. Opa. To'g'risi bu transfer bunaqa pulga meni ham oladi hozir. Rossiyaliklar. Bunaqa pulga meni klubim qo'yavermaydi. Uyalinglar akalar. Birinchi dushman Dilshodbek Kattabek. Messi vatan uchun o'ynamaydi. Deyarli shu. Opa, mana bu qanaqa burilish bo'ldi. Ayizlar, men bu qarsak chalmasdan boshqa ilojim yo'q. Kasseris Realdan xor bo'lib ketgan. Benzema juda ham qoqlagan. Qoqlaganda qilardi. Yo'q, chunki Ronaldo bor edi. Qirol, haqiqiy qirol. Busto hayratda dedi-ku. Men futbolni yaxshi ko'raman. Haqqingiz yo'q sharhlashga. Birdan aytishim mumkin, yutqizmadi. Ha, Jamshid, menga futbol to'g'risida gapirma. Ibrohim Ahmedov, Kaka, Messi. Birti. Maski bo'lsa ham kiyib kirardim Barselonaga bor-ku. Mana shunda shimimni ko'tarib. Qo'rqsam Mirjo Qosim pakma solishtiryapman. Bunaqa klublar bo'ladi. Men Xayrulloh Hamidov asabiylashganini hech ham ko'rmaganman. Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? Messi o'ynayapti, nima qilishim kerak? O'zi normal futbolchi bo'lmagan, nima deyapti? Men inzilarim qotib ketdi. Nimadir otdingizmi televizorga shu payt? Janjal bo'ladi. Stop. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, Futbol TV telekanalida Offside ko'rsatuvi va barchangizni aylan ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida qarshi olayotganimizdan juda ham xursandmiz. Avvalgi ko'rsatuvlarimizdan kuzatib borayotgan bo'lsangiz, biz barga qaytdik va bugun esa ana shunday formalarni ham joyiga qo'yishga qaror qildik. Buning uchun esa biz Farrux Xoripovichga o'z tashakkurimizni bildiramiz. Farrux jon, bizni ko'rayotgan bo'lsangiz, sog' bo'ling. Va mana shu formalar qarshisida bugun menga suhbatdosh bo'ladigan mana bu jamoa muxlisi bo'ladi, ya'ni Juventus klubining ashaddiy muxlisi. Joyi kelsa o'zi ham futbolchilik faoliyatini olib borgan va yaqinlari orasida, do'sti, birodarlari, tanishlari orasida Buffon laqabi bilan juda ham mashhur bo'lgan va haqiqatan ham darvozabon borasida joyi kelganda yoshligida ajoyib o'yinlarni namoyish eta olgan, lekin keyinchalik barcha futbolchi bo'la olmagan yoshlar singari futbolni tashlashga majbur bo'lgan Sanjar Mirkomilov bugungi Offside ko'rsatuvi mehmoni va yuqorida aytib o'tganimizdek taxalluslari Buffon, yana qo'shimcha sifatida qaytarib o'tishi mumkin. Juventus klubining ashaddiy muxlisi Sanjar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha yurtdoshlarga. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizni Offside ko'rsatuvda qarshi olayotganimizdan juda ham xursandmiz. Shu Grand radiosida efir vaqtida shu SMS'larni tindirmadingiz. Qachon Offside'ga chaqirasiz? Qachon Offside'ga chaqirasiz? Bir suhbat quraylik biz ham orasida gapirishni bilamiz degan fikrlarni ilgari surdingiz. Mana oxir oqibat bizni barimizgacha yetib keldingiz natijada. Xo'sh, gapiramizmi bugun ochiq oydin savollarga javoblar, fikrlar bormi? Agar ruxsat bersangiz, albatta. Endi ruxsat berish uchun chaqirdik sizni bu yerga. Hammasi ochiq oydin, to'g'rimi? Ochiq oydin. Sizning faoliyatingiz to'g'risida mana bo'yingiz, necha? 1.80. 1.80 darvozabon uchun normal bir bo'y deb bemalol ayta olamiz, lekin bugungi kunda Sanjar umuman boshqa bir ish bilan shug'ullanadilar. Endi bu haqda gapirib o'tirishni hojati yo'q-ku, lekin men shaxsan o'zim Sanjarni darvozabonlik mahoratiga tan berganman. Buni bizni kuzatayotgan shou biznes vakillari ko'rayotgan bo'lsa, ular ham tanishgan bo'lsa ajab emas, chunki Sanjar aynan biz o'sha shou biznes vakillari, qo'shiqchilar, aktyorlar bilan yig'ilib futbol o'ynagan vaqtimizda aynan Sanjar darvozabonlik vazifasini bajarardi. Juda ham talash bo'lardi haqiqatan va bir so'z bilan aytganda bugungi kundagi darvozabonlarimizga mos tarzda harakatlar, haqiqatan to'pni qaytarish, yani oyoqlar orasidan o'tkazib yubormasdi, ochig'ini aytaman, ba'zi bir darvozabonlarimizga o'xshab. Lekin bu haqda biroz keyinroq. Sanjar, suhbatni nima bilan boshlaymiz, ya'ni qaysi mavzu bilan boshlashimiz sizga ma'qulroq? Endi ma'lumki shu traditsiyadan chetga qochmagan holda shu terma jamoa haqida. O'zbekiston milliy terma jamoasi. Sizni ham aynan terma jamoamiz haqida aytar dardingiz, aytar so'zingiz. Xo'p, terma jamoa. Birinchi ruschasiga aytganda banalni bo'lsa ham savol, barchaga birdek beriladigan savol. O'zbekiston milliy terma jamoasining jahon chempionatiga chiqa olmasligining sizni fikringiz bo'yicha birinchi sababi. Endi bu mening fikrim, har bitta muxlis, har bitta mutaxassis o'zining fikri bo'ladi. Bu masala bo'yicha
Endi birinchi navbatda meni fikrim bo'yicha milli chempionatimizni kuchaytirishimiz kerak. O'zimizdan boshlashimiz kerak. Ya'ni? Ya'ni hakamlar masalan. Men to'g'risi milli chempionatimizni jang unaqa kuzatmayman, lekin ba'zi bir o'yinlarni ko'rib turaman. Masalan, paxtakor o'yinlarida hakamlarimiz ko'pincha paxtakorga yon bo'lishi. Qachonki bu narsalar yo'qolsa, shunda terma jamoamiz ham kuchayadi. Siz aytayapsizki, barcha muammo milliy chempionatimiz ichida. Albatta. Terma jamoamizni kuchayishiga hakamlarni nima aloqasi bor? Har gal bir jamoaga yon bosaversa, qattan rivojlanish bo'ladi. Aytayapsizki, agar ikkinchi masala bo'yicha, yoshlar. Yoshlarga ko'proq imkoniyat berish kerak. Deb o'ylayman. Uchinchi masala bo'yicha jamoa bosh murabbiy masalasi bo'yicha. Nima uchun Ektor Kuperga biz imkoniyat bermadik? Xo'p. Nima uchun? Oxirgacha bormadik. Nimaga Samvel Babayanga oxirgacha berdi imkoniyat? Nimaga Mirjalol Qosimovga oxirgacha berdi imkoniyat? O'sha paytlarda demoqchiman-da, o'sha 2018-yilgi jahon chempionat saralash bahslarida. Siz nima deb o'ylaysiz? Nima uchun Kuperga berilmadi de, nima uchun yuqorida sanab o'tilgan mutaxassislarga oxirgacha imkoniyat berildi? Nima deb o'ylaysiz? Ektor Kuperga berilmagani sababi, men o'zim o'ylashim bo'yicha, endi baribir ham gap-so'zlarni eshitasiz. O'sha jamoa mashg'ulotlar vaqtida bizdan bizani o'yinchilarga shu ko'proq nima deydi, yuklamalar berganligi sababi, o'sha bizani o'yinchilar chidolmadimi deydi o'sha yuklamalarga. Shu sabab. Endi men davomini aytdim, kelmayapti. Davomini. Nima davomi? O'sha Falastin bilan o'sha boshlaganingizdagi oxirgi yetkazsiz, menimcha to'g'riroq bo'ladi. O'sha Falastin bilan 2-0 hisobi bo'lib o'tgan o'yinni kuzatgan bo'lsangiz, o'yinchilarimiz juda ham sust harakat qilishdi. Juda ham sust harakat qilishdi. U men to'g'risi u terma jamoani unaqa o'yinini hayotda ko'rmaganman. Falastin bilan bo'lgan o'yinda. Hattoki Samvel Babay ham o'sha boshchiligidagi terma jamoamiz ham bunchalik darajada o'yin ko'rsatmagandi. Vaholanki Ektor Kuper bilan Samvel Babayanni yer bilan osmonchalik farqi bor. Men Samvel Babayanni bu masalasi bo'yicha yomon murabbiy deb aytmayapman. Shunchaki Ektor Kuper bilan Samvel Babayanni saviyasidagi farq bor. U yerda bunaqa ko'rsatma berilmagan, bunaqa ko'rsatmalar berilmagan deb o'ylayman. O'sha aynan o'sha o'yin paytida Falastin bilan. Aytmoqchisizki, Babayan va Kuperni tajribasini solishtiradigan bo'lsa, Kuper ancha baland. Albatta, albatta. Tajriba masalasi bo'yicha. Lekin nima uchundir Falastin bilan bo'lib o'tgan o'yinda O'zbekiston milliy terma jamoasi bor imkoniyat darajasida o'ynamadi. Bu atayin demoqchisizmi? Yo'q, men aytmoqchimanki, bu o'yin atayin bo'lgan. Nima uchun o'sha o'yindan so'ng Vadim Abramov kelgandan keyin o'yin umuman boshqacha tarafga o'zgardi. O'sha Saudiya Arabiston bilan Toshkentda bo'lib o'tgan o'yinda uje ruhan boshqacha harakat qildi bizning terma jamoamiz. Mayli 2-3 hisobda imkoniyatni boy bergan bo'lsa ham, chiroyli o'yin ko'rsatishdi. O'sha kuni Toshkentda bo'lib o'tgan o'yinda. Xo'p, nimaga imkoniyat berilmadi oxirgacha? Yo, buni endi O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi rahbarlaridan so'rash kerak. Taxminingiz bo'lsa, muxlislarni o'zingizning fikringiz bo'lishi mumkin. Meni fikrimcha, mana bunaqa holatlar bo'lgan va shuning uchun ham imkoniyat oxirigacha berilmadi degan o'zingizning taxminingizni aytishingiz mumkin. Shunda mening nazarimda siz boshlagan fikringiz o'z yakuniga yetadi-da. Hozir nimaga borayotganingizni men tushunmayman o'zim. Shu demak, futbolchilarimiz xohlashmagan. Sizni fikringiz bo'yicha? Mening fikrim bo'yicha futbolchilarimiz xohlashmagan. Bu yerda moliyaviy masalalar hech qanday ahamiyat kasb etmaydi. Menimcha Babayanga to'lanayotgan yoki Abramovga to'lanayotgan maosh va Kuperga to'lanayotgan maosh. Boya aytganingizdek, Babayan bilan Kuperning orasida qanchalik tajriba borasida farq bo'lsa, mening nazarimda maosh borasida ham shunchalik farq. To'g'ri, lekin Kuper bilan shartnoma uzoq vaqtga aniq qilingandi. Imzolangan. Agar esingizda bo'lsa. Demak, bizning futbolchilarimiz ortiqcha harakat qilishni xohlashmadi. Shuning uchun Kuperga qarshi o'sha mashg'ulotlar jarayonida shu ko'proq nagruzka olishganmi bilmayman, xohlashmaganmi? Shu ko'proq shu mashg'ulot qilishni shu. I yana bir narsani men ta'kidlab o'tmoqchi edim. Terma jamoa bu klub emas. Xususiy klub emas. Terma jamoaga kuchli o'yinchilarni chaqirish kerak. Ya'ni kim tayyor bo'lsa, o'sha futbolchilarni jalb etish kerak. Masalan, o'sha 2017-yilgi saralash o'yinlarida faqat Sergeyevga imkoniyat berildi.
Nima uchun Temur Xo'ja Abduxoliqovga berilmadi? O'sha paytdagi Superligada o'sha bombardir o'yinchilarimiz edi. O'sha paytdagi hozir to'g'ri uncha yaxshi formada emasdi. Lekin Temur Xo'ja juda ham yaxshi formada edi. Nima uchun 90 daqiqa unga imkoniyat berilmagan? Faqatgina o'sha zaxiradan tushardi, o'rtoqli o'yinlarda ham, o'sha kerakli o'yinlarda ham bir esimda bir 15-20 minutga tushardi bo'ldi. Nima uchun? Nima uchun Andreyev chap qanotda o'ynardi? Undan kuchli o'yinchilar bor, Denisov ham yaxshi formada edi. Faruq Sayfiyev ham yaxshi formada edi. Mana endi bu mening fikrimcha. Taqsi darvozabon masalasi bo'yicha. Labanov. Menimcha Labanovdan o'sha paytda o'sha adashmasam shu Navbahor darvozaboni Botirali Ergashev. Undan bir bosh ustun deb o'ylayman. Nesterov endi menimcha gapirishga til olmaydi. Endi Nesterov maestro unga gap-so'z bo'lishi mumkin. U qiladigan ishini terma jamoa uchun qilib bo'ldi deymiz. Lekin Labanov fikringizga men qaysi turmanimda qo'shilaman har holda. Menimcha Andreyev fikriga ham qo'shilasiz. Andreyev fikriga ham qo'shilsa bo'ladi, to'g'ri. Endi Labanovni borasidagi fikringizga sal ko'proq qo'shilaman. Men har holda Labanov esimda Eronni Persepolis jamoasi arendaga olganmi yoki xarid qilganmi? Olib zaxira darvozaboni bo'lib faoliyat yuritdi terma jamoada asosiy darvozabon. Endi aytmoqchi, buni qanaqa tushunsa bo'ladi? Legioner bo'lganligi uchun uni asosiy darvozabon qilib qo'yishdimi shunda? Buni Samuel Babayandan so'rash kerak. Bu mening fikrimcha zaxiradagi darvozabonni terma jamoaga birinchi raqamli darvozabon qilib jalb qilish menimcha juda ham noto'g'ri qaror deb o'ylayman. Endi to'g'ri, har bitta murabbiyni o'zini qarashi bor, har bitta murabbiyni o'zini nima deydi? Yoqtirgan o'yinchisi bor. Ha, shundan gapiraman. O'shani hisobiga bo'lsa kerak. Endi bilmadim endi. Mana siz darvozabonsiz-da, mana siz sobiq darvozabonsiz. Siz ham ancha o'ynagansiz va mashg'ulotlarda bevosita qatnashgansiz. Darvozabonni o'sha darvozabonga kerak bo'lgan xususiyatlar, darvozabonni qanday mahoratga ega bo'lishi, qanday mashg'ulotlar olib borishi, keling kerak bo'lsa, vazn haqida ham gapirishimiz mumkin. Hattoki kimsan Ronaldo dek futbolchi, Cristiano emas, men o'sha braziliyalik Ronaldo dek futbolchi ham vazni oshganidan keyin oxir oqibat futboldan ketishga qaror qildi-da. Albatta. Manaman degan futbolchi ham, lekin Labanov birinchi darvozabon bo'lib shu jahon chempionatidan ayrilgunimizcha turdi. Mana siz darvozabon bo'lgansiz va shu o'rinda savol bermoqchiman. Boy aytib o'tgandek, qanday o'sha bilmayman, nimalarga ega bo'lish kerak darvozabon? Siz Labanovni darvozabon sifatida ko'rasizmi yoki yo'q? Ko'rmasangiz, nimalarga asoslanib shunday fikr bildirishingiz mumkin? Labanov darvozabon sifatida o'rta me'yoridan pastroq darvozabon deb bilaman. Ha, Labanov. O'rta uni xohlasangiz, men chertalarni ham sanab berishim mumkin. Masalan, mana tomoshabinlarga qiziq deb mana siz darvozabon bo'lgansiz-da va darvozabon haqida fikr bildirishingiz meni nazarimda yaxshiroq-da. Masalan, birinchisi vazn. O'sha o'yingiz ta'kidlab o'tganingizda, darvozabonga bu vazn menimcha to'g'ri kelmaydi. Menimcha ham yo'q, to'g'ri kelmaydimi? Bu mening fikrimcha. Endi bir balki har bitta muxlisi o'ziga yarasha fikri bor. Yana bir bor ta'kidlab o'tganimdek. Bu mening fikrimcha uning kriteriyasiga to'g'ri kelmaydi. Birinchisi vazn. O'sha ko'rganingizda Koreya terma jamoasi bilan o'ynaganimizda ham jahon chempionati saralash o'yinida 2-1 yutqizganimizda reaksiyasi, to'pga chiqishi. Agar esingizda bo'lsa, o'sha ikkinchi golni Koreya urib ketganda bemalol to'pga chiqsa bo'lardi. U sakramadi ham. Reaksiya. Reaksiya bobida bilmadim, darvozabon terma jamoa urvini demasdi. Ha, Labanovning reaksiyasi birinchi o'rinda, vazn ikkinchi o'rindagi reaksiyasi terma jamoaning asosiy darvozaboni bo'lishiga, ya'ni o'sha to'pga chiqishi. To'pga chiqishga bilmayman, qo'rqarmidi, hayqirarmidi, o'sha futbol tili bilan aytganda. Shu mana shu ikkita eng katta kriteriyasi. Ya'ni endi vazn ko'p bo'lgandan keyin reaksiya ham yo'qoladi. Harakat o'z-o'zidan, albatta, harakat tezligi pasayadi. Albatta. To'g'rimi? O'shani hisobiga men aytaman, o'sha paytda ham men bu narsaga guvoyman. Nesterov juda ham yaxshi formada edi. Adashmasam o'sha paytda Lokomotivda. Xo'p. O'sha faoliyat yuritardi Nesterov. Endi bilmadim. Yana qanday minuslarini aytib bera olasiz va plusi bo'lsa plusini ham aytib o'tavering. Yo'q, plusini men hech ko'rmadim Aleksandr Labanovni plus tarafini. Paxtakorda endi shu klubda o'ynagan paytida himoyasi kuchli evaziga kamroq gol o'tkazardi.
Terma jamoada masalan. Terma jamoada masalan. Terma jamoada Paxtakor himoyasi terma jamoanikidan kuchli. Yo'q, terma jamoada kuchli demoqchi emasman. Endi Paxtakor milliy chempionatda o'sha o'zidan ancha nima deydi, kuchsiz jamoalar bilan o'ynagani hisobiga. I boy ta'kidlab o'tganimdek, hakamlarni ozgina yon bosishini hisobiga golni kamroq o'tkazar. A terma jamoa o'ynaganda hakam neutral davlatdan bo'ladi-ku baribir. O'shani hisobiga kuchli jamoa bilan o'ynaganda bu pand berib qo'yardi. Yana qanaqa minuslar? Hop, hop, nima demoqchisiz? Yo, shu. Iydi boshladingiz-ku. Yo'q, men boshqa narsa bo'yicha gapirmoqchi edim. Hop, gapiring. I aytib o'tmoqchi edim, shu terma jamoaga nimaga masalan o'sha Italiya terma jamoasiga Italiya B seriyasidan o'yinchilar taklif qilinadi. Bizani O'zbekiston milliy terma jamoaga birinchi ligalardan taklif qilinmaydi. Ya'ni pro ligadan. Albatta. Masalan, o'sha o'tgan yili ko'rdik, adashmasam o'tgan yili o'sha Turon jamoasida. O'ynayotgan men bolalarni ko'rdim, juda ham yaxshi sport formada. Jismoniy jihati ham yaxshi, darvozaboni ham yaxshi edi. Endi ba'zi bir ikkita o'yinini ko'rdim, men unaqa polni ko'rganim yo'q. O'ylaymanki, shu birinchi ligalarni ham shu jamoalarni kuzatib borish kerak, jamoa bosh murabbiyi. U yoqda ham yaxshi darvozabonlar bor. Labanovdan 10 barobar kuchli darvozabonlar bor. Men shu o'zim ko'zim bilan ko'rganman. Masalan, demoqchiman-da. Xo'p. Labanov masalasiga oydinlik kiritdik. Mana sizga shu savolda, nima uchun mana shu birinchi ligadan terma jamoaga taklif qilinmaydi o'yinchilar? Nima uchun? Endi bu faqat Toshkent jamoalaridan o'sha paytda taklif qilinardi. Bunyodkor, Paxtakor, Lokomotiv. Bari Nasafdan o'sovlardi bo'ldi. Aytayapsizki, viloyatning boshqa jamoalarida ham, klublarida albatta terma jamoaga torta oladigan va natija keltira oladigan futbolchilar bor. Buni sababi nima deb o'ylaysiz? Siz o'zingizning fikringiz. Shu endi bosh murabbiyini shu o'zini qarashi bo'lsa kerak-da, yoqtirgan o'yinchisi bo'lsa kerak, biladigan o'yinchisi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi yoqtirgan, biladigan vatan bu yerda. Masalan, o'sha paytda ham, o'sha paytda ham Sergeyev o'yini chiqmasa ham, shu taklif qovurdi-da. Bechara Sergeyev, bechara Sergeyev ko'rinib turibdi. O'ynagisi ham kelmadimi bir xillarida. Bilasiz, Odil Ahmedov ofsayd ko'rsatuvda mehmon bo'lganda, aynan vitse-prezident bo'lishidan avval bizda mehmon bo'lganda bir fikrini ilgari surgandi. Ya'ni o'sha Sergeyev masalasida men savol berganimda shunaqa dediki, Sergeyev dedi, mashg'ulotlarda eng yuqori natijani qayd etadigan futbolchi edi. Lekin o'yinga kelganda, ha, eng yuqori natija juda ham bir katta ko'rsatkich bilan mashg'ulotlarni yakunlardi, lekin stadionga chiqqandan keyin o'zini yo'qotib qo'yardi dedi. Bu gapni men ham eshitganman. O'zini yo'qotib qo'yardi, sababi stadiondagi bosim va shu o'rinda savol berdim. Psixologlarchi, terma jamoa tarkibida shu futbolchini har bir futbolchi bilan individual suhbat qurib, mana shunday holatlarga tushib qolmasligi uchun ularga kerakli maslahatlarni berish deb savol bergandi. Terma jamoada psixologlar yo'q bizda. Psixolog Samuel Babayan edi o'sha paytda. Hozir ham yo'q ekan. Ham jamoa murabbiyi, ham psixolog. Dva v odnom deydimi? Siz sobiq futbolchi sifatida endi sizni jayini professional karyerangizni karyeragacha olib chiqmagansiz, lekin ichida yurgansiz, ichidagi holatni bilasiz, mashg'ulotlar qanday kechishi, o'yindan keyingi holat, o'yindan avvalgi holat qanday bo'lishini bilasiz va shu o'rinda savol tug'iladi. Nima deb o'ylaysiz, terma jamoaga mana boshqa terma jamoalarda bor, klublarda bor psixologlar, lekin bizni terma jamoamizga psixolog kerakmi yo bu o'sha bizning futbolchimiz faqat mashg'ulotlarda yuqori ko'rsatkichni ko'rsatadi-da, murabbiy shundan xulosa qilib maydonga chiqsa, buni 100% aksi bo'lib chiqadi. Kerakmi yo'mi, nima deb o'ylaysiz? Albatta kerak. U har bitta jamoada, masalan, Angliyaning 3-chi, 4-chi ligasida ham psixolog bor. A bu terma jamoa-ku. Terma jamoaga albatta kerak psixolog. Yaxshi psixolog kerak. U motivatsiya berish kerak. U ko'rdim men o'sha oxirgi o'yinda, masalan, O'zbekiston Saudi Arabistoni bilan o'sha 2022 yilgi jahon chempionatiga chiqish uchun o'yin bo'lganda Odil Ahmedov bizani, ya'ni o'sha oldingi sardorimiz motivatsiya beryaptilar. Bu ishni psixolog qilish kerak. O'sha razdivalkada, razdivalkadami yoki bilmayman, esimda yo'q. Motivatsiya beryaptilar. Futbolchi menimcha psixolog bo'la olmaydi. Unga отдельно bitta terma jamoaga отдельно psixolog kerak. Не то что психолог, а o'ylashim bo'yicha jismoniy tayyorgarlik bo'yicha ham murabbiylar kerak bizga. Nima uchun Eron kuchli? Xo'p. Nima uchun? Xo'p. Chunki ularda hamma narsa professional.
tarzda olib boriladi. O'yinchilari ham kuchli, legionerlari ham ko'p. O'sha aytib o'tganimizdek o'sha Alirizo Jahonbaxsh, Taremi qanaqa gol urdi o'tgan yili Chelsea Chempionlar Ligasida masalan-da. I shu terma jamoada o'zini mevasini beryapti. Bizda ham Real gol yurganlar bor. Xo'p, qani, Jasur Yaxshiboyev. Qani hozir bitta gol urdi bo'ldi. Stabil, men aytmoqchiman-ku, o'sha stabil o'yin ko'rsatadigan legionerlar kerak bizga. Shomurodov ham masalan o'sha Genoa'da porladi azgina, Roma'da o zaxira o'rindig'ida o'tiribdi. Bizga shu Yevropada shu mayli o'rta miyona jamoa bo'ladimi, o'sha Genoa'ga o'xshagan, Fiorentina'ga o'xshagan jamoalarda shu asosiy tarkibdan joy oladigan o'yinchilar kerak. Shu hammasi yana shu o'sha orqaga qaytaman. Hammasi shu o'zi ham milliy chempionatdan boshlash kerak, yoshlardan, hakamlardan, o'yinni halol olib borishdan. Hamma narsa shundan boshlash kerak. Birinchi ligadan, ikkinchi ligadan. Tushunarli. Shu o'rinda hozir Shomurodov eslab o'tdingiz va joyi kelganda tezda shu mavzuni ham ochib qo'ysam, Shomurodovni sizning fikringiz bo'yicha Romaga o'tgani xatomi va u Genoa'da qolishi kerakmidi? Endi meni fikrim bo'yicha, to'g'ri, Roma yaxshi jamoa. Siz har holda Italiya chempionatini juda ham yaxshi bilasiz. Albatta, albatta. Roma yaxshi jamoa, lekin meni o'ylashim bo'yicha yana bitta sezon yana Romada o'ynasa yaxshi bo'ladi. Romadan mı ya Genoa'da. Genoa'da oynaganda qop o'sha muhitni yaxshilab o'rganib, o'sha muhitga ko'nikib, o'sha Italiyaning futbolini yaxshilab o'rganib, yana bir o'sha bitta sezon o'ynaganda, keyin sekin o'sha Romaga o'xshagan klublarga o'tsa, men shaxsan o'zim ham shu Eldor Shomurodov bilan gaplashganimda, bir ko'rishib qolganimizda gaplashganimda o'zlaridan so'raganimda, jamoalardan taklif bo'ldi. Degani lekin shu Genoa'da qolib, yana shu azgina o'ynab, yana harakat qilib, keyin o'taman deb aytgandilar. Endi bilmadim, men Romadan yaxshi taklif bo'lgan bo'lsa. Endi menimcha har bitta futbolchimizning orzusi top 5 chempionatda yaxshi klubda, jamoada albatta yaxshi jamoada top surish. Yaxshi jamoada top surishmi yoki zaxirada o'tirish? Yo'q, yaxshi jamoada top surish. U zaxirada o'tirish u. Endi menimcha bu yerda Mourinho ham sal injiq murabbiy hisoblanadi. Injiqmi, aqllimi? Injiq. Lekin aqlli emas, demoqchimisiz? Yo'q, uni shuncha sovrinlaridan kelib chiqib, uni aqlli emas deyish. Sovrinlari qachon yutdi sovrinlarini? Nima farqi bor? Italiyada mana misol uchun Inter bilan deylik. Yevropa Chempionlar Ligasi, Scudetto'ni oldi. Misol uchun deymiz, yoki o'sha birinchi kutilmagan tarzda Mourinho yulduzlik onlarini taqdim etgan Porto bilan Yevropa Chempionlar Ligasida g'alaba qozongan. Chelsea'ni qatorasiga qancha chempion qilgani Angliyada kelib oq. Real'da ham yaxshi o'yin ko'rsatdi. Umuman olganda Mourinho'ni biz hozir injiqligini bilamiz, lekin yomon murabbiy deya olmaymiz. Yo'q, men uni yomon murabbiy demayman. Demak, Shomurodovni nimadir minusi bor-ku, zaxirada o'tirdi. Qanaq qilib gol urayotgan, yaxshi o'yin ko'rsatayotgan futbolchini zaxiraga olib qo'yish mumkin. Shomurodov o'zi insoniylik jihatdan juda ham o'zini bosib olgan, juda ham bir aqlli, farosati juda ham yuqori va har qanday masalalarda tortishmaydigan inson, birinchi navbatda. Endi Ronaldo misol uchun o'sha Realdagi holatlarni oladigan bo'lsa, kerak bo'lsa Ronaldoni ham maydonga tushirmagan, chunki bu ham yulduz, bu ham yulduz. Ikkita yulduzi, yulduzi bir-biriga to'g'ri kelmasa, baribir kim ustun bo'ladi? Murabbiy ustun bo'ladi. Bu yerdachi, bu yerda men nazarimda Shomurodov qandaydir bir Mourinho'ga bir qo'pollik qilmaganki, uni zaxiraga o'tkazib qo'ygan bo'lsa. Xo'p, siz sababi nimada deb o'ylaysiz? Endi sabab birinchi o'rinda Abraham. Ana endi o'zingizga keldingizmi? Birinchi o'rinda Abraham. Lekin o'sha nima deydi? Abraham va Shomurodov variantini qo'ysa, Mourinho kimni tanlash kerak? Albatta Abraham. A nega unda injiqlikda ayblayapsiz hozir uni? Masalan, 2-0 Roma yutqizdi. Chursa bo'ladi-ku Shomurodovni. Uchinchi hujumchi qilib. Masalan, El Sharaviy bor, Abraham bor. To'g'rimi Roma? Uchinchi hujumchi qilib chursa bo'ladi-ku. Har bir murabbiy nima deydi? Va bankga borish taktikasi bo'ladi. A plan o'xshamagandan keyin B planni tuzadi-ku murabbiy. O'shani hisobiga sizning fikring. Endi bu yerda konkurentsiya degan narsa ham bor-da. Hozir Shomurodov masalan ko'ryapti, Abraham kuchli. Masalan, demoqchiman. Yo'q, men uni Shomurodovdan slabiyroq demayman. Masalan, kuchli o'zining ustida yana ham olish kerak. Abraham Shomurodovdan kuchli, buni inkor etib bo'lmaydi-ku. Endi bab bizani o'zbek o'g'loni bo'lgandan keyin bab. To'g'ri, bizda futbolchimiz, lekin biz haqiqatni gapiryapmiz-ku, to'g'rimi? Albatta. Abraham tan olib aytish kerak, Shomurodovdan kuchli. Albatta. Va u
allaqachon Shomurodovdan avval Yevropa havosini biladi, olgan va kuchli jamoadan kelgan. To'g'ri, o'sha narsa Shomurodovga motivatsiya bo'lish kerak. Ya'ni o'zini ustida ko'proq ishlash kerak. Tem bo'lsa Yevropada. Bu menimcha juda ham zo'r motivatsiya. Konkurentsiya bo'lsa, o'shanda nima deydi? Men hozir so'zni ayta olmayman. O'sish bo'ladi. Raqobat bor joyda, o'sish bo'ladi. Buni o'yiz ham bilasiz. Aha. Ana endi shu o'rinda bitta savol. Qancha ko'p trenirovka, mana misolchi Ronaldo nima uchun shu uribinga borgan? Ronaldo, Messi. O'zini ustida ishlaydi. Faqat trenirovkada o'zini ustida ishlaydi. O'shaning uchun shu uribinga borgan. Menimcha Mourinho ham o'sha mashg'ulotlar jarayonida ko'rsa kerak. Shomurodov nimaga sposobni? Qanaqa jihatlari bor? Yo, qanaqa jihatlari bor? Boshida agar bilsangiz, biz yaxshi bilamiz, gollar urayotgani. Siz bilasiz. Lekin Mourinho bizdan ham ko'p biladi. Chunki har bitta o'sha trenirovkalarini, mashg'ulotlarini kuzatib boradi. Ko'radi qanaqa shug'ullanayotganini. Va shu o'rinda savol. Endi bu qanaqa tushib bo'ladi? Bu taxmin sifatida sizdan fikr olmoqchiman. Savol shundan iboratki, sizning fikringiz bo'yicha mavsum yakunlangandan so'ng, ushbu mavsum yakunlangandan so'ng Shomurodov Roma'da qoladimi yoki uni sotib yuborishadimi? Bu mening fikrimmi? Yo'q. Sizning fikringiz bu. Bu siz fakt bera olmaysiz, siz Mourinho-masiz-da. Siz Jose Mourinho emassiz yoki klub rahbariyati emassiz. Siz faqatgina taxminiy o'zingizni shaxsiy fikringizni bildirishingiz mumkin. Bugungi kunda aynan Shomurodovni asosiy vaqti zaxirada o'tib ketayotganligidan va zaxirada o'tirgan futbolchi birinchi navbatda nimani yo'qotadi? O'yin anaqani. Mahorati, praktika. O'yin amaliyotini yo'qotadi. O'yin amaliyotini yo'qotgan futbolchi avtomatik ravishda o'ynay olmaydi. Terma jamoada ham qiynaladi, yana terma jamoada. Sizga minus bo'ladi. Ana endi savol, javob bering. Mening fikrim bo'yicha Shomurodov Romadan ketish kerak deb o'ylayman. Yo'q, savolni boshqacha beraman sizga. Romadan Shomurodov agarda Roma uni olib qolsa, mening nazarimda Eldor qoladi. Lekin Roma olib qoladimi yoki yo'qmi sizning fikringiz qanday? Mening fikrimcha Romadan ketadi, olib qolmaydi. Chunki 3 ta hujumchisi bor Romani. El Sharavi, Abraham va yana adashmasam shu Gana terma jamoasi yoshibdi. Hujumchisi bor, hozir eslamayapman. A unda nega oldi Jenovadan? Zaxira variantida. Aha. Zaxira variantida. Demak, qutqaruvchi, o'tkazuvchi variant, to'g'rimi? Albatta. Agarda chunki stabil, masalan, kamida bir 3-4 o'yin 90 daqiqaga tushirdimi Mourinho? Masalan, kerak emas o'yinda o'sha konferensiya ligasida ham masalan. Adashmasam bittami 2 ta o'yinda 90 daqiqaga tushirdi. Stabil tushirgani yo'q Mourinho. Albatta futbolchiga imkoniyat berish kerak. U ruhan futbolchi zaxirada mixlanib qolsa, ruhan har bitta futbolchi sinadi. O'yin amaliyoti bo'lmasa, o'sha o'yiz aytib o'tganingizdek. Xo'p, agar menimcha Roma uni sotib yuboradi yoki ijaraga berib yuboradi shu o'rta miyoni klublardan. Kim qayerga borishi mumkin? Yana Genoaga qaytishi mumkinmi, nima deb o'ylaysiz? Yoki bo'lmasa bir xabar, bir xabarlar ham tarqaldi shu Genoaga qaytadi degan. Ijara asosida shu Roma mo'jallayapti, o'sha yozda ochilsa transfer oynasi. Bir xabar ham eshitib qoldim. Lekin qaytsa zo'r bo'lardi, men xursand bo'lardim. Ya'ni Romada zaxirada o'tirgandan ko'ra Genoada asosiy tarkibda o'ynagan baribir yaxshi-da. Albatta. Albatta. Tushunarli bo'ldi. Mavzuni yopamiz, terma jamoa mavzusini yopamiz va boya siz aynan yoshlar haqida gapirdingiz. Ya'ni yoshlarga imkoniyat berish kerak deb va o'z vaqtida siz ham futbol bilan shug'ullangansiz. Men boya ko'rsatuvni avvalda aytib o'tdim. Men shaxsan o'zim ko'zim bilan ko'rganman Sanjarni darvozabonlik mahoratini. Endi biz ja professional futbol o'ynamaymiz, lekin shunday bo'lishiga qaramasdan oramizda shu 22 ta futbolchi katta stadionda o'ynardik-da biz. Bu fikrlarim Alisher Uzoqov, misol uchun yana ko'plab insonlar bu fikrimni tasdiqlashi mumkin, aynan Sanjar borasi deb. Yagona professional harakatlarni namoyish etayotgan inson Sanjar edi va u darvozabon edi o'sha vaqtda. Poledi. Ha, maydonda. Ana endi savol tug'iladi. Siz bo'yingiz ham o'sha aytib o'tganimdek, o'sha fiziologik tuzilishingiz ham darvozabonga har tomonlama mos. Lekin nima uchun siz bugun boshqa ish qilyapsiz va nima uchun futbolni tashlab yubordingiz? Mana Sherzod Umarov ham o'tiribdi. Bizni ko'rsatuvimiz rejissyori va bevosita Sherzod Umarov ham ochig'ini aytgan, o'sha Bunyodkorda o'ynab yurgan vaqtida, yaxshi o'yinchi bo'lgan vaqtida
qanday sabablarilar yakunda futboldan ketganini. Ana endi sizga shu savol. Endi da men to'g'risi o'sha paytlarda yoshli paytda futbolsiz o'zim hayotimni tasavvur qila olmasdim. Shu darslardan qochib trenovkalarga borib. Endi birinchi o'rinda shu finans tarafi. Ya'ni moliyaviy. U paytda biz yoshligi moliyaviy jihatdan kim bizga berar? O'shani hisobiga birinchi o'rinda. Oilaviy sharoit sizni o'sha futbolga borishingizga qaysidir ma'noda to'sqinlik qiladi. Sharoit, oilaviy sharoit, aynan shu finans taraflama. Ikkinchi taraflama endi baribir ham yaxshi klubga o'tish uchun o'sha paytlarda yaxshi darvozabon kerakmidi yoki yaxshi tanish bilishmidi? Endi to'g'risini aytganda u yerda masalan mana biz o'sha paytlarda o'rtoqlik o'yinlar o'ynaganmiz, o'sha futbol o'ynayotgan paytimda Chig'atoy, Paxtakor o'sha paytlarda o'sha terma jamoani asosini tashkil qiladigan klublar edi. O'sha o'ynagan, masalan, men endi to'g'ri balki jayan unaqa yaxshi o'yinchi bo'lmagandirman. Lekin qo'ldan kelgancha o'zimni ko'rsatganman. Mendan tashqari boshqa futbolchilarimiz ham bor edi. Endi u klubga o'tish uchun to'g'risini aytgan tanish bilish bo'lardi. To'g'risini aytgan. Labanov bilan yoshingiz qanaqa? Yo'q, Labanov 86-yil. Aha. 3 yosh katta. Lekin baribir ko'rgansiz o'yinini. Albatta. Birga o'ynaganmiz. Laba yo'q, birga o'ynamagan. Men uning o'yinini ko'rganman. Labanov o'yinini ko'rganman. Endi u oddiy darvozabon uchun unaqa golni o'tkazish u menimcha sal to'g'ri kelmaydi darvozabonga. Oddiy vaziyatlarda gol o'tkazish. To'g'ri darvozabon xato qiladi, lekin bunchalik oddiy vaziyatlarda emas deb o'ylayman. Asosiy shunaqa xatolarga yo'l qo'yarmidingiz? Oddiy vaziyatlarda gol o'tkazish. Bunaqa vaziyat bo'lmagan menda deb o'ylayman. Hozir mana hozir siz bilan eslayapman o'sha paytlarni. Unaqa vaziyatlar menda bo'lmagan. Masalan, o'sha yana terma jamoada Filippin bilan o'yin bo'lganda. Ha. 6-1mi, 5-1mi yutgan o'yinda. Center poledan urib qo'yibdi. Terma jamoa darvozaboni unaqa uribinda bo'lishi kerak emas deb o'ylayman. Endi joyi kelsa Ronaldinho ham deyarli markazdan jarima zarbasini tepib Simonga gol urgan edi. Aytyapman, o'sha darvozabonlar u stabil unaqa xato qilmasdi-yu Simon. O'sha Arsenalda o'ynab yurgan paytda ham o'sha 2002-2003 yilda paytda klubini ham o'sha agar olsak, men lichni Simonni ko'rmaganman klubida uni xato qilganlarini. O'sha bitta bo'lib qolgan jahon chempionatida Ronaldinho urganda, to'g'ri. Rasna-rasni prikhoyitsa deydi-yu, rus tilida. Mana yig'inlar bo'ladi har xil. Yig'inlarda baribir o'sha seleksiya ishlari amalga oshiriladi. Kerakli yoshlar sekin-sekin terib olinadi boshqa klublardan kelib. Mana shunday seleksiyalarda, yig'inlarda qatnashganmisiz? Albatta. O'sha aytib o'tganimdek o'sha Paxtakor, Chig'atoy o'sha klublari bilan o'sha o'yin bo'lganda, o'sha ya'ni o'sha o'zingiz agar o'sha o'yinni ko'rsata olsangiz, o'sha Paxtakor jamoasiga jalb qilinish imkoniyatingiz bo'lardi. Chig'atoy jamoasiga jalb qilinsangiz, u yo'q, u o'sha nima deydi? Yashil chiroq edi. Yashil chiroqqa yaqin bo'lardi. Nimaga o'ta olmagansiz? Nima? Shu ko'p gol o'tkazganmisiz yo nima bo'lgan yoki o'ynay olmagansiz? Nima sabab bo'lgan? Endi boshqa darvozabon tavsiya qilishgan. Boshqa o'yinchilarni tavsiya qilishgan. Endi qanaqa qilib siz meni olinglar deb borish bu noto'g'ri. Agar siz yaxshi o'ynasangiz, meni olinglar deb borish shart emas. Endi shu tanish bilishchilikka hamma narsa taqalgan o'sha paytlarda. Shuna. Men o'sha ko'ros meni o'sha terma jamoaga yana taqalyapti. Tanish bilishchilik. Tanish bilish. Busiz bo'lmayapti deysiz-ku, to'g'rimi? Albatta. Va futboldan ketishingizga eng katta sabab moliyaviy, shu oilaviy sharoit eng katta sabab shu. Va sizni boshqa klublarga olish. Albatta. Murabbiy qandaydir fikrlar bildirmagan. Yo'q, hech qanaqa fikr bildirmagan. Yaxshi o'ynayotsan, yaxshi o'zingni ustingda ishlayver, yaxshi bo'l. Bu qanaqa motivatsiya bo'ladi? Motivatsiya bo'lmaydi, hech qanaqa. Tushunarli. Terma jamoa haqida boshqa fikringiz yo'qmi? Fikr. Gapiring, gapiring, nimadir demoqchisiz, ayting, ayting. Shu yaxshi bo'lardi, shu tanish bilishchilik, korrupsiyani yo'qotsak. Haqqoniy o'yinlarni ko'ringlar, shu milliy chempionatimizda ham. Haqqoniy yaxshi o'yinchilarni olinglar. O'ylaymanki, shu axborlarni ham ko'rayotgan bo'lsa, gapimizni agar inobatga olishsa, maqsadga muvofiq bo'lar. Hozirgi yangi murabbiy terma jamoaga siz aytayotgan haqqoniy futbolchilarni olyaptimi yoki? Srechka Katanits. Endi
Okey. Unga imkoniyat berish kerak. Chunki Srech Katanitsman yaxshi murabbiy deb bilaman. Terma jamoada ham o'sha murabbiy deb o'tdingiz. Murabbiy kelgandan keyin hammasi o'sha o'zini shtabini olish kerak. Nimaga hozir masalan Ravshan Haydarov bor. O'sha murabbiylar shtabi. Baribir ham o'shdan tanish bilishlik bo'lib ketadi-da. Qachonki shu o'zini shtabini yig'gandan keyin sal bo'lsa ham haqqoniy bo'ladi deb o'ylayman. Tushunarli bo'ldi. Fikrlar mana shu yerda tugadi. Bo'ldi. O'zbek futbolining mavzusini yopamiz edi, Yevropaga o'tamiz. Nima uchun Juventus? Nima uchun Juventus? Italiyada siz muxlislik qilishni boshlagan vaqtda Milan degan klublar ancha porlayotgan edi. Inter degan klublar juda Lazio, Roma o'sha vaqtlarda juda ham bir katta. O'sha vaqtda o'zi eng kuchli klublar sifatida bevosita endi baribir Italiyani ham hisobga olardik. Endi shu esimda bor, 2002-2003 yilgi Yevropa Chempionlar Ligasi finalida shu Milan Juventus o'yinini ko'rganimda, bitta Milan Juventus emas, o'sha boshidan ko'rganman, esimda bor, o'sha guruh o'yinlari, shu play-off bahslarida shu Buffon harakatlari juda ham menga nima deydi? Simpatiya uyg'otganda, ma'qul kelgan simpatiya uyg'otgan harakatlari, ne to'shdi harakatlari, insoniy taraflama ham, u juda ham yaxshi inson deb bilaman. Shu shuni hisobiga, shu darvozabon hisobiga i shu jamoa o'yini hisobiga shu Juventus jamoasi menga. Xo'p, Juventus yillar davomida, so'nggi yillarni olsak, qatorasiga Italiya seriyasida chempionlikni qo'lga kiritdi va ketidan asosiy maqsad Yevropa Chempionlar Ligasi edi, hech narsa ola olmadi va hatto yakunda murabbiyni ham bo'shatib yuborishdi. Bosh murabbiyni va Ronaldo'ni jamoaga olib kelish. Sizning fikringizcha Juve'ga Ronaldo'ni olib kelish yaxshimidi, to'g'ri qarormidi yoki yo'q? Endi hozir bu haqida fikr bildirsam, Ronaldo'ning muxlislari mendan xafa bo'lib qoladi. Siz o'zingiz fikringizni bildiryapsiz-ku. Baribir ham muxlislarni xafa qilish niyatim yo'q. Endi meni fikrim Ronaldo olib kel, men boshda aytganman, shu Ronaldo'ni olib kelishayotganda, o'sha transfer qilishayotganda Real'dan bu noto'g'ri fikr deb bilganman. Sababi Juventus shunaqa jamoaki, ularda faqat jamoaviy o'yin. Bitta o'yinchiga bog'lanib qolgan jamoa emas. Masalan, Real faqat Ronaldoga o'ynardi. Buni o'zingiz bilasiz. Juventus jamoaviy o'yinga ixtisoslashgan deydimi, qurilgan deydimi? Shuni hisobiga men sразу boshda aytganman. Ronaldo kelgan bilan baribir hech narsa o'zgarmaydi. Ronaldo keldi, to'g'ri, Italiya chempioni bo'ldi, Seriyani oldi. Undan oldin ham, baholanki undan oldin ham Juventusda usiz ham Italiya chempionati, Italiya kubogini bemalol olardi. Ronaldoni olib kelgan asosiy maqsad o'sha Anelli asosiy maqsadi Yevropa Chempionlar Ligasini o'sha yutish edi. Lekin hech qanaqa o'zgarish ko'rmadim. Yana ham ozgina pasayish bo'ldi deb o'ylayman jamoada. Chunki o'zingiz ham bilasiz, baribir ham Ronaldo keldimi, hamma Ronaldoga o'ynash shart. Lekin Ronaldo ketgan Dybala zaxiraga o'sha paytda mixlandi. Dybalani talanti ham menimcha juda ham kuchli o'yinchi. Shu Dybalaga shu bir xillarda achinaman, nimaga terma jamoada ham zaxirada qolib ketardi. Ronaldo kelgandan keyin ham klubda ham terma zaxirada qolib ketdi. Lekin bugun o'ynayapti. Asosiy tarkibda. Endi savol tug'iladi. Jarohatdan. Ronaldo ketdi. Lekin Juventus shu jamoaviy o'yinga qurilgan Juventus hali ham hech narsa qila olmayapti. Endi hozir boshqatdan jamoa qurilyapti. Hozir Vlahovich oldi, Fiorentinadan, keyin Sassuolodan Locatellini oldi. Hozir boshqatdan jamoa qurilyapti. Bunga o'ylaymanki, ozgina menimcha bitta Chempionlar Ligasida emas, hozir Italiya seriyasida ham qiynalyapti. Shuni aytyapman-da. Shu kuchli to'rtlikka kirish uchun harakat qilyapti. Endi baribir chempionlik uchun ham hozir imkoniyat paydo bo'ldi ozgina. O'ylaymanki, ozgina vaqt kerak. Masalan, mana Vlahovich ham masalan professional futbolchi, masalan Fiorentinada qanaqa o'zini ko'rsatdi, agar ko'rgan bo'lsangiz Italiya chempionatini. Juventusga kelib, masalan, har o'yinda baribir gol ura olmayapti. A Fiorentinada deyarli stabil o'yin ko'rsatyapti. Baribir ham o'sha qanaqadir yangi futbolchi kelgandan keyin o'sha jamoa muhitiga nima deydi? Moslash jarayoni bo'ladi. O'shani hisobiga bundan tashqari jarohatlar ko'payib ketdi himoyada. Sal muammolar paydo bo'ldi, Banucci va Kilini. O'shani hisobiga, o'sha har bitta o'sha elementni hisobiga
Villarreal'ga boy berilgan imkoniyatni uzoqqa bormaymiz. 0-3 hisobida Juventus yutqazdi. Buni nima bilan izohlaymiz endi? Ronaldo yo'q. Agarda hamma bitta Ronaldoga o'ynayapti desangiz. Ronaldo jamoasi ham yutqizdi. Endi mayli, endi 3-0 emas-da. Endi har safar gapirardingiz, Juventus, Juventus bu yil yutamiz albatta, dedingiz. O'z ishonarmidi shu? Ras na ras ne prikhoyitsa-da. Okay, hoz yangi jamoa. Yarim himoyada ham yangi o'yinchilar deyarli, Artur, Locatelli, Rabiot ham stabil tushmayapti o'yinchilar ham. O'shani hisobiga. Endi Villarreal ham yo'qotadigan hech narsasi qolmagan. Ispaniya Premier Ligasida adashmasam, yo 7-chi yo 8-chi o'rinda bormoqda hozir. O'shani hisobiga motivatsiya shu faqat Chempionlar Ligasiga berilgan bo'lsa, o'shani hisobiga shu mag'lub etdi. Siz hozir o'zingizni mag'lubiyatingiz, ya'ni sizning klubingizning mag'lubiyatini Villarrealga doqilsin. To'g'ri-da. Masalan, agar esingizda bo'lsa, shunchalik mana qarang, Villarrealda motivatsiya bor ekan, Juventusda yo'qmi? Agar esingizda bo'lsa, agar esingizda bo'lsa, men esimda 2004-2005 yilgi mavsumda Chempionlar Ligasida Liverpool APL'da 5-chi o'rinda o'ynagan edi. Agar esingizda bo'lsa. Milanni mag'lub etib, o'sha finalda adashmasam, finalda mag'lub etib, o'sha Chempionlar Ligasi yo'llanmasiga ega bo'ldi. 5-chi o'rin yo'qda APL'da 5-chi o'rinda olib, finalda mag'lub etib, Chempionlar Ligasiga yo'llanma oldi. Adashmasam, o'shanda 3-chi bosqichdan boshlashgandi. Chempionlar Ligasini. Bu ham o'sha Villarrealga ham bitta anaqada, Temboli, o'sha Emery va Yevrokuboklarda ancha o'pti bor. Jamoa Yevropa Ligasini bir necha bor qo'lga kiritgan murabbiy. O'shani hisobiga ham o'pt bo'ldi. To'g'ri, Allegri'ga ham o'pti katta. Finalga chiqqan Chempionlar Ligasida o'sha 2014-2015 yilgi Real bilan ham o'ynadi finalda. Shu motivatsiya orqali shu Villarreal mag'lub etdi deb o'ylayman. Juventusni bu mavsumda qo'lga kiritadigan nimasi bo'ladi? Italiya kubogi bu doholisa. Yutadi Juventus. I seriyada shu chempionlikka skudettoga harakat bo'ladi. O'ylaymanki, unaqa hozir katta shu ochkolar tafovuti yo'q. Milan bilan adashmasam 7mi 8 ochko. Menimcha imkoniyat bor. Bo'ldi, Juventusdan sizdan qandaydir yana ortiqcha fikr ola olmayman, chunki siz Juventus muxlisisiz, har qanaqasiga ham, unaqasiga ham, yo'q, mag'lub bo'ldik. Bo'ldi. Muxlis sifatida men tan olaman. Siz qachon tan olmaysiz? Qo'ysangiz har gal talashasiz. Ya endi bilasiz, Ibrohim keldi. Mayli. Bitta oxirgi boshqa umuman neutral savol. Futbolga oid. Futbolga oid. 20 mart kuni El Clasico. Real Barcelona. Real Barcelona. Siz qaysi jamoaga muxlislik qilasiz ushbu uchrashuvda va sizningcha kim yutadi, hisob qanaqa bo'ladi, taxminingiz? O'ylaymanki, hozirgi paytda Real bir bosh ustun deb o'ylayman, lekin Barcelonaga muxlislik qilaman. Hisob. Hisob. Sababi, to'g'ri, Xavi bo'lgani uchun, nima? Sababi hozir Barcelonaga, Barcelonani shu Juventusga o'xshatyapman, ularga ham ozgina vaqt kerak. O'ziga kelib ularda hozir yoshlar ularda ham o'sha yaxshi o'ynashyapti. Mana oxirgi o'yinda adashmasam Asasunani 3-0 3-0mi 4-0 hisobida yengishdi. O'yinni ko'rdim, juda ham yaxshi o'yin ko'rsatishdi, sifatli. Endi Bavariya bilan o'ynaganda shu shunaqa o'yin ko'rsatisha olmayapti nimagadir. Hisob 1-1 bo'ladi deb o'ylayman. Durang. Durang. Sherzod qo'shilarmikin bu fikrga? Yo, Sherzod qo'shilmaydi. Shularli bo'ldi. Orzuyingizdagi jamoani tuzamiz, ya'ni Juventusni. Ketdi darvozadan hujumgacha va murabbiy. Orzuyingizdagi jamoa. Xo'p, darvozada Gianluigi Buffon. Parma klubidan. Hozir Parmada o'ynayapti. Tak. Himoyada 4-3-3 taktika. Xo'p. Himoyada xohlagan o'yinchini xohlagan. Xohlagan. Xo'p, himoyada Cannavaro bilan Paolo Maldini. Xo'p, o'ng taraf Manchester City'dan olaman, Joao Cancelo. Chap taraf Alexandro. Xo'p, 3-ta markaz. Markaz. Xo'p, markazga Pogbani qo'yaman. Manchester United'dan. Xo'p. Bu yerdan Xavi. Chap taraf Federico Chiesa, winger sifatida. Xo'p, hujumda lekin
Messi, Ronaldo. Hazır gene Ronaldo'nu Juventus kelishi xato qildingiz, o'z aqlingizga yapsiz. Ronaldo'nu olmasa endi qaytdi. Xo'p. Messi, Ronaldo va Ronaldo Kylian Mbappe bo'la qolsin. Yo'q. Hujumlar juda ham zo'r bo'ldi. Yo'q, bu tarkib bo'ldi kuchli. Himoyaviy hujumkor tarkib. Zo'r. Bosh murabbiy Jamoa bosh murabbiy Marcello Lippi shu 2006-yilgi. Yo'q, yoki Marcello Lippi ikkita olsa bo'lmaydimi? Yordamchi qilmaysizmi? Yordamchi sifatida Roberto Mancini. Roberto Mancini. Bo'ldi, tushunarli. Bu Sanjarning orzuidagi Juventus va oxirgi gaplaringiz eshitamiz. Oxirgi gaplarim avvalambor sizga men minnatdorchilik bildirib o'tmoqchi edim. Shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun rahmat. Anchadan beri shu kelaman deb niyat qilgandim. Sog' bo'ling. Shu yurtdoshlarimizga aytar gapim, o'zingizlarni asranglar. Futbolni ko'rishda davom etinglar. Yaxshi ko'rgan jamoangizga muxlislik qilinglar. O'zbekiston milliy terma jamoasiga omad tilab qolaman. Jahon chempionatiga chiqish bizga ham nasib qilsin, iltimos. İltimos oxirida qo'shimcha. Azizlar, Futbol TV ofsayd ko'rsatuvi Ibrohim Ahmedov. Mana shunaqa qiziqarli suhbat bugungi mehmonimiz Sanjar edilar va biz xayrlashamiz. Omon bo'ling.